Я еду домой. Men uyga transportda boryapman. Иду, piyoda boryapman. Я захожу в магазин. Men do'konga kiryapman. Я покупаю продукты. Men mahsulotlar sotib olyapman. Я встречаюсь с другом. Men do'stim bilan uchrashaman, uchrashyapman. Я готовлю ужин. Men kechki tushlik tayyorlayapman. Я накрываю стол. Men dasturxon tuzayman, tuzayapman. Я ужинаю с семьей. Men oilam bilan kechki tushlik qilyapman. Я убираю кухню. Men oshxonani tozalayman, tozalayapman. Я мою посуду. Men idish tovoqlarni yuvyapman. Я пью чай. Men choy ichyapman.